O'zbekistonda dollar va yevro kursi yana tushdi. Rubl esa ko'tarildi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Valyuta kursini kuzatib borayotganlar uchun eslatib o'tamiz, O'zbekistonda dollar va yevro kursi yana tushdi. Rubl esa ko'tarildi. Markaziy bank xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 15-sentyabr kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Bunga ko'ra dollarning rasmiy kursi 15 so'mga arzonlab, 10925 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,092,514 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi ham so'mga nisbatan qadrsizlandi. Xususan 1 yevro 183 so'mga arzonlab, 10938 so'mni tashkil etdi. Bunga ko'ra 100 yevro 1,093,825 so'mga teng bo'ldi. Nihoyat rubl kursi yana ko'tarilishda davom etmoqda. Xususan 1 rubl 0.66 so'mga ko'tarilib, 182 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 182920 so'mga teng bo'ldi. Statistik ma'lumotlarga qaraganda, rubl kursi ko'tarilishda davom etadi. Albatta, ushbu ma'lumotlar qay darajada to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini vaqt ko'rsatadi. Valyuta kursi soat sayin o'zgarib bormoqda, aziz do'stlar, barchasidan xabardor bo'lish uchun kanalimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.